Assalomu alaykum, hurmatli opa singillarimiz, tuzukmisizlar? Qaranglar, man hozir Sergeli filialimizdagi ich kiyim do'konimizga kirib oldim. Judayam yangiliklar ko'p ekan. Chiroyli modeldagi pijamalar, шортик maykalar, шортик futbolkalar, bunaqa двоечка, одиночка larimiz нижний бельё lardan hamma hammasidan kelibdi. Sizlarga bir ko'rsatay deb kirib oldim do'konga. Shunaqa chiroyli asalcha modeldagi pijamalarimizdan bor. Buni shunaqa setkali variant deymizmi, to'rli deymiz, shunaqa varianti bor. Вообще zo'r, qizlar. И xohlasanglar, mana bunaqa modellarimiz kelibdi. Muzdekkina. Yengi kaltasi bor ekan, yengi uzuni bor ekan. Chiroyli fasoncha, qizlar. Emizikli bo'lsanglar ham, homilador bo'lsanglar ham, qiz bola bo'lsanglar ham zo'r tushib beradigan model. Oldilari shunaqa tugmachali. Расцветка lari ham bor ekan. A, darvoqe, bularimiz-chi размер li ekan, размер lariga qarab olar ekansizlar. Xohlasanglar, bunaqa pijamalarimiz ham bor. Hammasi yozgi, bahorgi, qizlar, yupqagina.